yemin karasın tapken, minge taş atken, gel canını atken, dert çeksem oltrak yanımda yatken, bu benim anam, bu benim anam. Darvozani ochib nima qilasiz? Qo'shnilar ko'rsin, bir mazza qilaylik. Ichkari kirmaymizmi? Yo'q. Ota, mana xursandchilik. Ota, mana, ota. Ota. Onasiga 4 ya, shular ham surpriz qilaman deb, onasi ham 70 yil romantika qilaman deb umrimni yegan. Voy, nimaga ko'zim bo'yla ollaring, hey. Otam ko'zim yiqilmasin. Otajon. 1 2 3. Sim sim, ocha. Ota. Ota. Nima ota? Nima ko'zim bo'ylab oldilar? A surpriz bo'lsin dedik-da. Surpriz? Ha, surpriz qilmoqchi bo'lsang, achkim olib qolsang ham ko'rmayman-ku. Ota, xursandchilikni qarang. Sizni ko'rgan kuningizga Spark avtomobilini sovg'a qilamiz. Bir o'g'il qilsa shunaqangi sovg'a qiladi ota. Qanaqa bir o'g'il? Ikki o'g'il. Ha, ikki o'g'il, mayli ota, ha. Ana ota deb yozilgan. Ota jonim. Endi radarga tushsa menga men to'laymanmi endi? Ay, yo'q. Minilgan-ku bu? Ye, qayerdan bildingiz? Ye, men bilaman, stajim bor meni. Tushundingmi? Yoshlikda bilmaganmandan minilgan, minilmaganini. Hop. Bütün kuzusiyle de. Ha yana ne oldu? Mantıke kımak çeken sen ahır gece kısalayın. Sınavım kodumla balabı mı yazdık cillası da? Normalde şart topamadılar. Bu yüzden bize yan ilgi soğuk kımak çeydik. Yan ilgi full topalmaya kaldı. Ha, bana şarlar türüydü. Şarlı degen de tokta. Ha. Silleri. Ha ota. Pullu kaydan aldılar. Ota yıl kuygen pinsiyaz boru. Uşanı aldık. Ritel haftaki bordik. Uç soyuzun tuladık. Qolganın oti pensiyangizdan 36 oyda sekin-sekin bo'lib turaverasiz, tamam. Qaysi avto deding? Retail avto. Telefoni bormi? Bor ota. Berda telefonini. Yozib oling. Ay 95 lik. Ha, hozir. 777 44 77. Bunga tusha olmasangiz yana 95 lik teramiz. 019 77 77. Alo. Retail avtomi? Ve zo'r ish boshlabsiz, malades. Baraka toplaring. Yo, maşina hazır kiremez. Ben kararlarım sizlerden normal oğul yok mu? Foiz balan bu şeyim tuylayım. Nakt bu şeyim tuylayım. Kalitli bir. Bana ota. Maşınca zor leke. Oh, magnetofonu amora kanka. Ko'cher menga kerak emas bunaqa narsalar. Tushundingmi? Normal muzika. Buni makinga qo'yib berasan. Yuribman qaddim kerib. G'urur tog' soyasida. Yuribman qaddim kerib qaynotam soyasida. O'zi ham yomon gavdalida. Bilmayman devlarni oxirgi pakalinasimi. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodirbek Hayitov. Biz boshladik. Bolaligimda ochiq osmonga, koinotga, baland tog'larga chiqqim kelardi. Hozir esa ko'chaga chiqishga erinyapman. Hech e'tibor berganmisiz? Televizorda eng qiziq filmlar uydan chiqib ketishingizdan 5 daqiqa oldin boshlanadi. Hurmatli talabalar, mashinangizni stoyankaga tartib bilan joylashtiring. Sababi o'qituvchilar velosipediga joy qolmayapti. Bizda o'qituvchilar noroziligi, ya'ni dekanning noroziligi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Xo'p, hurmatli, bilmadim. Tinchlik saqlansin. Nima uchun? Nima uchun darsga kech kelyapsizlar, ha sizlar, ha? Ha, endi ko'ryapsiz-ku, yo'llar probka. Yo'l probka? Ha, tushundim, yo'l probka. Lekin sizlar velosipedda yurasizlar-ku. Probkaning nima aloqasi bor? Ha? Shu darajada probka ko'p bo'layapti-ku, veliklarga ham o'z ta'sir kuchini ko'rsatayapti. Xo'p. Keyin mana insta oldiga kelsak, bizni veliklarni qo'yishga joy yo'q-da. Qanday joy yo'q? Ma, bunaqa qo'yib tashlagan talabalar mashinalarini
Keyin nima qilyapmiz? Nima qilyapsiz? Mahalla ichiga 2 km kirib, viliklarni qo'yib kelyapmiz-da darsga. Battar bo'linglar. Hammasiga o'zingizlar sababchisizlar. To'g'ri. Ey qanaqa odamsizlar? Ey institutda eng obro'yli, hurmatga sazovor domlalari velosipedda yuribsizlar. Nima uchun? Sizlar mashina minishga haqlaring yo'qmi, ha? Ey mana talabalar. Ey qaranglar, 6 million, 7 million oylik olasizlar. Taylarda mashina yo'q. Ha, 7 million, 8 million oylikka mashina bermaydi. Mashina 150 million. Ha, talaba 500 ming, 400 ming stipendiya olib, mana ina markalar minyapti-ku. Normal mashinalar minyapti, Prado'lar da yuribdi. Ey, qayerda ko'rgansizlar? Velikda kelgan o'qituvchini Prado minib kelgan talaba bir tinga olmaydi. Obro'y bo'ladimi? Ey, shuncha sharoit. Mana qanchasi olasizlar sizlar? Sessiyada qanchadan olyapsizlar? Aytinglar, qo'rqmanglar. Sizlar uchun yig'ilish qilyapman. Aytinglar. Ha, shu guliga gulida. Guliga guli? Ha, 3ga 300, 4ga 400, 5ga 500. Endi 5 liklar kamda. Hozir hamma 3ga yopyapti. 5ga 600 olgan paytlarimiz ham bo'lgan. Ana shuni olinglar, 1 milliondan olinglar, 2 milliondan olinglar. Sizlar normalni sharoit qilinglar. Domlalarimiz talabalarni oldida ger deyib, normalni sizlar ham mashinadan tushinglar. Qilyapmiz, qilyapmiz. Ey, birov bir tinga olmaydi. Bitta metrodan chiqib kelasan, bitta velikda kelasan, bitta avtobusda kelasan. Olamiz, olamiz, olamiz. Shu bitta taklif bor-da, domla. Nima taklif? Yiliga sessiyani 4 ta qilsak. Shunda olvorardim deganda. Ey, boshqa institutlar 2 tadan normal sharoit qilyapti. Mana shukr siz, tarix o'qituvchisi. Nega haligacha mashinangiz yo'q? Ha, endi mashina oldim. Xo'p, oldim. Ha, oldim mashina. Dadamga berdim. Xo'p. Yaxshi. Yana keyin mashina oldim. Ha. Uni onamga berdim. Xo'p. Keyingi sessiya mana mashina olib chiqyapman. Ye, mana. Bo'larkan-ku. Omadingiz. Buyursin, buyursin. Rahmat, rahmat. Ha. Yo, lekin ana shu mashina xotinimga bermoqchiman. Ha, erkak. Oldi o'zlaringa olinglar, o'zlaring mininglar. Xotinni otiga olib bo'lsa ham o'zlaringiz mininglar shuni. Ha, endi boshqa institutlarda oldida obro'yimiz qolmadi. Bir yig'ilish bo'ladigan bo'lsa, birortamizni bir mashinamiz yo'q, bundoq boradigan. Bizga ham bir vohimala qilib, kortejlar qilib borishimiz kerak-ku. Odam o'z potensialidan to'g'ri foydalanishi kerak. Mana to'g'ri gapirdi, mana. Ana shu Ashura to'g'ri gapiryapti. Ey, mana umrini ilmga bag'ishida qilgan, dissertatsiyalar yoqlagan. Faqat ilm deb yashagan. Mana mehnat fanidan dars beradi shu. Yolg'iz ayol, lekin tayda 2ta 3ta mashinalar bor. Har kuni har xil mashina minib keladi. Mana sessiyani ketidan ish qilsa bo'lar ekanmi? Ayyo, sessiyaga aloqasi yo'q buni. Turkiyada onlayn magazinim bor. Ha, onlayn magazin. Xo'p, bo'pti. Sizni masalangiz aniq. Lekin azizlar, bunday qilmangizlar. Mana ingliz tili o'qituvchisi. Yes. Mazi, fazi, frazi qilib yurasiz. Yaxshi. Ey, yaxshi oylik olasiz, yaxshi pul topasiz. Eshitganman, normal soqa qilasiz. Nima uchun bitta mashina minmaysizlar? To'g'ri, pul zo'r olamiz, yaxshi topamiz, lekin mana chet ellarga sayohatlarga boramiz-ku, Angliyaga, Italiyalarga, tanishlarga pullarni hammasini rasxod qilib kelamiz. A, sayohatga biz ham boryapmiz-ku, biz ham orttiryapmiz-ku. To'g'ri. Men bilaman, siz borib totalizatorga pul tikkansiz. Ana, azar. Totalizatorga balo bormi? Harom-ku. Endi kelib qolsa Gulday xonarda bir o'ynaymiz-da. Ey, mana shu halol pokiza, halol sessiyadan ish qilib yuraveringlar. Mehnat qilib. Peshona ter bilan. Mana shu yig'ilishimizdan asosiy maqsad sizlarga beriladigan vazifa keyingi sessiyadan har bittang bittadan mashina min. Tushunarli. Tushunarlimi? Men yuqoriga boradigan bo'lsam, u yerdagilar so'raydi o'qituvchilarni. Velosipedda yurib deyishga betim qolmadi, betim. Siz buncha asabiylashyapsiz. Nega asabiylashmay? Bunaqangi narsalarga e'tibor bermasdingiz-ku. Ha? Qo'ying, unutib yuboring. Nimaga asab qilasiz? Ha, asabiylashaman-da. Asabiylashaman. Nima bo'ldi? Sabab shu tepadagilarga aytdim men. Shu institutimizni yuqoriga, tepaga. Ha. O'sha yerda bir vertolyot qo'nadigan maydon qilib beringlar. O'sha yoqqa kelib qo'naylik, deyapman. Lekin mashinada kelishga majbur bo'layapman. Shu uchun sizlar ham olinglar mashina, deyapman. Xo'p, olamiz. Bitta men bitta vertolyotda kelsam u tepaga. Sizlar velosipedda yursanglar. Shoh yonidagi vazirlar o'yna beradi. Shoh shohday qilib ko'rsatib beradi. Bo'ldi, tushunamiz. Himmatidan olamiz. Sizlarga vazifa shu.
Azlar, yana bitta topshiriq da bu. Shaxsan rektorimizni o'zlari tayinladilar. E'tibor bergin, nazorat qilgin. O'qituvchilar mashina minish kerak deb tayinladilar. Shaxsan rektorimizni o'zlari iltimos qildilar. Tushunarlimi? Vazifa deb qabul qilinglar buni. Siz rektorni bir tenga olmasdingiz-ku? Qalay gaplarni bajo keltiryapsiz? To'g'ri, men rektorni ilgari bir tenga olmasdim, lekin bu institutga yangilikdan xabaringiz yo'q shekilli. Yo'q. A dadam rektor bo'lib kelyaptilar. Tabriklaymiz. Mani obro'yim dadamning obro'ylari. Sizlarning obro'yingiz mani obro'yim. Institut haligi reytingini ko'tarib, obro'yini ko'tarishimiz kerak. Tushunarli. Qachongacha bu? Demak, bir yoqadan bosh chiqarib, mushni bir joyga o'ramiz. Mushnilarni minib kelib, talabalarni sindirishimiz kerak. Bo'lmasa oxirgi gap. Keyingi semestrdan, sessiyadan mashina olsalaring olinglar. Bo'lmasa aytib qo'yay, talabalarni ham mashina minib kelishini taqiqlab qo'yaman. Tamom. Yo'q, aslo unday qilmang, domla. Nodirbek Bahrdiyevich, aslo unday qilmang. Nega? Biz talabalarni minib kelayotgan mashinasiga qarab narxni belgilaganmiz. Nexia minib keladiganlarga 300, Gentra'da keladiganlarga 400, Mercedes keladiganlarga 500. Biz keyin chaqib qolamiz. Mashinaga qarab qilyapsizlar. Ha. GM narxni ko'taryapti, senlar ham ko'tar bo'lmasa. Xo'p. Xo'p. Bo'ldi, vazifa tushunarlimi? Tushunarli. Bo'ldi, hammaga javob. Sog' bo'linglar. Ashurvas, siz qoling. Turkiya masalasini, bozor masalasini gaplashamiz. Keyingi yig'ilishgacha bitta-bitta inomarka mana. Tezlashtiringlar. Chunki rastamoshka ham ochiladi. Ha. Lekin velosiped yursam kallasi kuchli ekan-ey bularni. Mashinaning markasiga qarab narx belgilash. Juda zo'r narsa-ey. Dadamga aytaman, o'zim o'ylab topdim deyman. Xo'p, Ashurva. Labbay. Turkiya onlayn do'kon haqida. Ha. Sessiya keldi, shoshila, domla oling, mashina bizda. Keyingi xabar. O'z uyingni afzalliklaridan biri shuki, qorningni ichinga tortib yurishing shart emas. Qari bilganni pari bilmaydi. Boqqa kelgan parilar otaxon borligini bilmaydi. Hech narsani tushunmadinglar-a? Hozir shaxsan otaxonni o'zlari hammasini tushuntiradilar. Bizda intervyu. Assalomu alaykum. Sevgi sevgi der ekan. Sevgi pulni yer ekan. Qizga ko'ngil berguncha qorning to'qlab yur ekan. Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Biz hozir mana yoshlar bog'iga keldik. Mana shu bog'ni qorovulni izlab yuribmiz. Mana shu qorovul bilan to'g'ridan to'g'ri suhbat qilamiz. Qani? Ha? Ko'rinmayaptilar-ku. Mana. Mana ket. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kalit yo'q, kalimiz kalit beraman, qorolxona Zaynit. Bir soatdan kelganinglar, Zaynit qorolxona. Yo'q, otaxon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz qorolxonadan kalit kerak emas. Biz Milliy telekanaldan keldik, akula ko'rsatuvida. Ha. Siz bilan to'g'ridan-to'g'ri. Ha, sherik yotuvda kechqurun uxlamagandi. Shuni aytyapman men. Ha. Biz akula ko'rsatuvidan keldik. Otaxon, mana shu parkda, mana shu bog'da, yoshlar bog'ida 40 yildan beri ishlar ekansiz. Shunday, ha. Otaxon, bu bog'ni sizdan zo'r biladigan odam yo'q. Hamma tochkalarni, hamma lokatsiyasini, hamma u haligi gullarni, daraxtlarni bittama-bitta bilaman. Mana shu endi suhbatni faqat ochiq-oydin gapirasiz, to'g'risini aytasiz. Mana endi bu bog' hozir qanday sharoitga ega? Sizni paytingizda qanaqa bo'lgan? Hozir qanaqa? O'shani bir taqqoslab solishtirib, mana shu kameralarimizga aytib bersangiz. Qani otaxon ketdik. Ikkitami kamera? Ikkita otaxon. Ikki tarafda yuradi. Qaysi biriga qarayman? Xohlasangiz bunga qarang. Bo'yin og'rib qolsa, mana bunga qaraymiz. Ha, bo'ldi. Sharoitga qarang. Xullas, endi bu bog'da aytadigan bo'lsam, sharoiti zo'r. Ha. Juda ham salqin, bahavo joylar. Ha. Juda pana joylar. Endi mana ilgari davrdagi bu yoqqa keladiganlar bilan hozirgilarni solishtiradigan bo'lsak, endi nomi bilan yoshlar bog'i deb qo'yibdi-da. Ha. Asosan bu yerga yoshlar keladi. Yoshlar. Endi ilgargi yoshlar bilan hozirgi yoshlarni farqini biladigan bo'lsak, qanday farqini shuni ayting. Farqi hozirgi yoshlar juda ham bir talabchan, ilmga chanqoq yoshlar keladi.
Sababi shunday yoshlar biz davrimizda shundoq kelib, shundoq ketar. Kelib ketgani ham bilinmasdi. Yo ana mehr ko'zda degan ko'rsatuv bor-ku, yopilib ketgan. Ha, ha. O'sha ko'rsatuv bizni boqqa ko'chganmi deyman-da. Ba'zida. Ha. Bizga ko'chganda bu yoqqa qarab. Qanday? Nimaga? Sababi ko'chgan sababi urushdan davridan beri 45-yinchi yildan beri ko'rishmaganday shunday mehr bilan ko'rishadi. Shunday quchoqlashib ko'rishadi. Quchoqlaydi bir-birini. Quchoqlashib ko'rishadi. Bularni shu asrlar bo'lib ketgan bo'lsa kerak ko'rishmaganiga. Bir haftalab ko'rishadi. Har kun uyga borib, ertasi kun qaytib kelib yana quchoqlashadiganlar bor. O'sha sog'inchni qondira olmasa kerak-da, qattiq sog'ingan bo'lsa kerak. Shunaqalari bor. Keyin ilmga chanqoqlari juda ko'p. Ha, shuni aytingiz hozir. U qanaqa ular? Endi mana ilmga chanqoqlari bularni har xili bor. Ekologiyaga qiziqadigan yoshlarni Man kutubxonaga ketyapman deb buyoqqa keladi bular. Ha. Yoshlar buyoqqa kelib, mana ekologiya qiziqadigani daraxtlar tagiga kelib ko'rishadi bular, ha, uchrashadi. Ba'zi bir yoshlar bor, fizika qiziqadiganlari bor, ana yerda transformator bor. Ha, ha. Ana shu yerda ko'rishadi ular. Tugdan ham qo'rqmaydi bular. Ular nima bir-birini quchoqlab olgan? Aytyapman-ku, sog'inch. Ha, sog'inch. Mehr. Ular dars tayyorlaymiz deb buyoqqa keladi. Bizning paytimizda biz matematikaga qiziqardik, algebra va geometriyalarga qiziqardik. Bu yerda hozir kelyotgan asosan odam anatomiyasiga qiziqyapti bular. Fanni qattiq o'rganyapti. Eng qizig'i kitobsiz o'rganyapti. Va internet rivojlangku, ularga rasm ham shart emasda. Shunday makkam o'rganyapti. Odam zoologiyaga ham qiziqadi bular. Zoologiya. Sababi o'tib quloq solamanda bularga. Bular shu ana deydi, mushugim deydi, kuchukcham deydi, maymuncham deydi, ilonchaam deydi, sigirim deydi, bir bilaman. Shu zoologiyaga ham qattiq qiziqadi bular. Meditsinaga ham qiziqadi. Birinchi tez yordam, tibbiy yordam berishga ko'pincha berishiga guvoh bo'lib qolaman. Yaxshi, meditsinaga ham qiziqar ekan bular deb qolaman. Toshbosh otmaysizmi o'sha payt? Ha? Toshbosh otmaysiz. Yo, men otmayman. Men shu ilm bilan qarang, bular shunchalik dars tayyorlaydiki, hozirgi yoshlar Kitob esdan chiqib ketib qoladi bular. Yo'q. Kitobga qaramaydigan yoshlar bor. Keyin mazza qilib dars tayyorlab turgan paytda bitta narsadan men xafaman. Men shu uchastkavoylar keladi. Milliy gvardiya xodimlari kelsa, kitoblarni tashab qochib ketadi bular. Bular dars qilyapti. Bularga imkoniyat yarab beringizlar. Yoshlarga kelajak yoshlar qo'lida deb qo'yibdi. Shunday ketadi. Meni syomkaga ham chala qolar. Otaxon Shu kelajakda bu bog'da bilasizmi nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Bir taklifda. Aha. Daraxtlari bor ekan. Ha. Mana shu har 100 metrga bitta fontan qo'yib chiqish kerak. Qanday bo'ladi deysiz? Yo'q, fontanimiz bor. Fontan shart emas. Bizda suzish havzasi bor, basenimiz bor-ku. Mana sportga qiziqadiganlar, suzishga qiziqadiganlar borib o'sha yerda borib shug'ullanyapti. Keyin mana bu ba'zida dars qiladigan yoshlar bor-ku. Tez-tez dars qiladigan sherigini almashtirib turadi. Repetitorni o'zgartirib turadi bular. Ha, o'zgartiradi. Shunda ilmga chanqoq yoshlar. Ha, shunday. Shunday. Bu yerda shundaylar bo'ladi yoshlarni. Yolg'iz keladiganlari bor. Ana bola bor-ku. Ha. Bilmayman, yolg'izlikni yaxshi ko'radimi? Ishonsang, bir yildan beri faqat yolg'iz o'zi kelib ketadi shu yerga. Menimcha umuman darsga qiziqmasa kerak. Menimcha shunaqa bo'lsa. Darsga qiziqmaydi. Qara o'tirishini o'tgan qaytganlari juda havas bilan boqib turadi. Shu endi mana xulosa o'rniga bir muxlislar kuzatib turibdi. Qolaversa milliy kanaldan ketadi bu ko'rsatuv. Qaysidan ko'proq kuzatadi? Ikkalasidan ham bir xil kuzatadi. O'shaning uchun xohlasangiz, qaysiga bo'lsa mana shunga gapiring. Shunga. Muxlislar haqida xulosa o'rnida. Endi men xulosa o'rnida nima demoqchiman? Men shu ota-onalarga rahmat aytmoqchiman. Bilimini oshirayapti yoshlar. Xabar olmayapti, rahmat. Men shunday imkoniyat yaratib berganinglar uchun qizlaringdan, bolalaringdan xabar olib turinglar. Bu yerda ilm oshirayapti bular. Bir-birini ustida ishlab juda qattiq bir-birini tajribasini oshirayapti. Rahmat mana shunaqangi ota-onalarga. Ha, munisiga ham gapiraymi? Akalari bordir mana shu qizlarni. Ukalari bordir mana shularni. G'ururiga gapi yo'q. Bularda ham ishonch bor, malladiz. To'g'ri ish qilyapti bular. O'zini ustida ishlayapti. Bemalol men ishonaman deyapti-da bular. Malladiz. Malladiz. Yoshlarga imkoniyat yaratganlaring uchun sizlarga rahmat. Salomat bo'lingizlar, ha. Salomat bo'lingizlar, ha. Rahmat. Amaki mana. Nima? Qarolxonani kalti. Pulni ko'rpachani tagiga qo'yib qo'ydim. Rahmat. Bo'pti. Bo'pti.
جیان می دیم من ها جیان این دو بیان کین جوی کتا جوی ده بیر این دو بیزن هم کلا ده ارنگه شون تیر لیپ با ارنگه شو یقلار کوی مثلا شون چیو ها شو شو این دو فقط کتا کتا جوی لرگه یقلار نو قویدم خرولک هم یقلار ده قوی لیک او ارگات ارگانیز یخش های رحمت سام بولی هم امر حوار اولی کلم هم من هم خراول خانه هم کلتن بیر تو راسته انا شو ان شوشلر بار که مونالیزه گوخشاید قرن اترشنه بلار یا قرن یقل لشسن ازاغدن قرسن بر بر یقن ترگن دای ده چوغلاشم بورسن یقل لشمگن ده یه نه ازاغ لشسن یه نه یقل لشه اولاده قرن مونالیزه پاتریت بار که لنردو داوینچه اندازان شلردن آگم مه دیم من راستانه قرن یقل لشنگ ده آزانه شنگ سیزه استه شنگ یقل لشکن ده یقل لشمگن دای تراده اونی مرا قرن اونمدن ترشون بلن ازاغلشه انا آنا اوتریم من یا قلشی اتاقان ساو بولین ساو بولین باقی گلات کوکر ترم موی چیچک بای چیچک لاتی گلات ترم خدمت بسه بس شیر ده کلامز خدمت بسه شیر ده مز کلت که کلامه انترویونو خویه من عزیزلر اتاقان بلن توردن تور سپت کلدیک من یوشلر باقیدن سپتمز ده آلو باردیک اتاقانو سوزنی ایش دیله کیم ده کیم یوشلر اتاقانو سوزلردن خلاصه چکارش کرد. من اشو باقده درس کلیش نی کمای ترب. ایند اتاقانلیم کاتکتوریلا ایند درس کلیش نی یوده باشش کرد. ساق بولیلا آمان بولی. سلر بلا اکولا کورساتونی ایجاد کردن. یعنی البیک شکر بیشیکتن تا قبریه چه. ایلم از لگ. کانه بس کتی کینگی اینتریوگی. ها کت کانو نم خویت ربسام. آنها ولار دستیم که قبرو. یه. اوه آب کته ویدیو چنگ نه. بولجک کلن نه یه تی پشتونو سرچت مخشی بول سنجیز. آتا خاننن سرنج. همه سنا ایتی براده. روز آیدا سکنش خم ممکنی مسلکی نیشت کن باش لگمیز. حاضر اش خانده هیچ کیم بلن گپلاش میابد. یهش دوست آخر کنده بل ندیده. باشی که تشویش چکن. آدم دوستدن یاردم سوراب قالده مرخمت بزده اکی دوست کورمز الو ها قیانچم ها یه ها ها $100 جنات وارگن آس آس بر ها بر منی ها اکی کلی بو قالده توغره کچه $200 برگندن خرجت لرم که پیپ گیتی پالدیش یا اینده بلسن که یقنده ها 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 خب اوزم خورم خب من خب جوره یخشمسه جوره یخشمسه یخشمسه سالون یخشمه چرچمه یفتن من بزرده بزرده اینده سنم اشله بلن اشله آدم سنده جوره جان یخشی بسن، ایشلری زور مه، اویدگلی همه زور مه؟ رحمت رحمت سلامت بول، زور گروم بزن کورو میسنه، ایش بلن باعت من بلسن حقیقی پیشانه تیره شنده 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 جوره، خلاص سن آلدنگه بر موامان بلن کلدم نمه موامان خلاص منگه جوره، منگه بر یخش راق، بر آسار راق ایش گرک، پل توپا دگه بلسن که، ایشلر فقط مسلحت بیرشم گرنگ من؟ ها؟ مسلحت بیرش بیرشم پرفسنل من یا جوره من ازم نشیمدن بوشدم جوره نه بولده؟ یا اینده بخشیدو کشی؟ یا یاک مده جوره شونگه بر قنای دیسم سنگه بر زمانه ویرا اویده اوتره پل توپا دیگن ایش توپ بیر جوره سیریوزن مسلحت بیرگین شونده قینل کتدم اینده او یاقی یازه یاز حالیگه ایکر چکرلا بولیب انا دیگنگه ایشتن بوشب کتیم همه جوراله حواس کلایده یا اینده شو اکنده همه ایشتیم اینده اوزر تاش تراز بارده اونلاین ایشتا بیره یا بلمه ایمان نمیش بوسیم یخش ایش بوسیم پلوی بولیش گیره پل کیپ درسو اویده اوترب ها جرق جرق پلو زور بولیش گیره ایکته یولو با یکن کلی یابدیم پلسوزلیک آدم حالسوزلندره ها شده شده بارگب بو اوزنگم برسون پل بومیسه کنو بایی اخلاگم پیتلارم بو برین چی اولی قینات اینا قرزالیسی نمگه من قینات اینا قرزالیسی آزا همه شون نقلی یابدی که آزان یشیسن آزان یشی دیبسن که یا نمو چون قرزالیشم کرای از سین قرزال ورگن قیزمتا کیو قیتر برای قیتر میسی اوزنگی قلع
Boy bo'lishni yo'li da bu. Oson yashashni yo'li, tushunyapsan? Bilarmikin? O'zingni beting bo'lmayotgan bo'lsa, xotinga aytasan. Jahl qilasa uyga borib, jahling chiqarib. Erkakka o'xshab. Eshiging baqvatmi? Iloji bo'lsa urgun eshigini. Nima de? Men sizlarga boqishim kerak de. Nima men o'laymidi? Bunday qilib nima qilib? Dadangga aytgin, 3000 mi 4000 dollar puli bo'lsa bersin degan. Faqat xotiningga ayt. Sen aytmasin. Erkak kishiga to'g'ri kelmaydi. Bunaqa yash sho'risi jonimga tegib ketdi mana. Dadangdan borasan-da qarz olasan. Tushundingmi? Voy. Nima voy? Qana qilib qarz olaman? Qarz olavergin. Kerak bo'lib qoldi deb olgin. Qaytarmaymiz. Qaysi ota qizidan pul oladi? Keyin pul o'zimizda qolib ketadi. O'zi dadang shart ketib part qolgan bo'lsa. Men qara, shunaqa degin. Borginda dadangga aytgin. Erimga yordam beray, qiynalib ketdi. Men ham ozgina yordam beray deb sizdan so'rayapman. Erim shunday norozichilik bildirdi, lekin o'zim ko'nmadim. Erimga yordam berish kerak deb 5-6 ming dollar qarz olib kelgan. Tushundingmi? 10 ming olsang ham bo'ladi. Qanaqa qilib olaman? O'zi pensiyada bo'lsalar, bermaydilar baribir. Qanday bermaydi? Qanday bermaydi? Kuyov uchun, qiz uchun qanday bermaydi? Hamma qaynatalar kuyovga yordam qilyapti-yu. Biz ham bir odamga o'xshab yashaylik. Bo'lmasa, bor olib kelsang, olib kelasan, bo'lmasa ketasan. Men sen bilan yashamayman. Yo'q emas. Bor, olib kelgin. Xo'p, olib kelaman. O'tasan qanday olib kelsa, turib olib kelgin borib. Bo'lmasa mandaqa kuyov yo'q. Ketaman, ketasan. Hay! Zo'r bo'ladi lekin. Fahlro mashhur tomdan maslahat so'rasam bo'lar ekan. Boru. Yo'q joydan 10 ming yaqin pul keladi hozir. Zo'r yo'lni topdim lekin. Mana buni olib keldim. Adamlar shuni ham qarzga olib berdilar. Boshqa pullar yo'q ekan. Dadang, bu pulni ko'chadagi gadayga bersin. Nima menga sadaqa beryapsan dadang? Ha? Tushunmadim. Nima qilganing bu? Axir, men senga kattaroq summa olib ketdim. 10 mingni tagiga qiz pul so'radim sendan. Oy. Boshqa pullar yo'q ekan-da. Boshqa pullar yo'q ekan. Bo'lmasa bundaqa kuyovi ham yo'q. Ya. Jura, bu ishing bo'lmadi to'g'risi. Arzimagan 100 dollargina pul beryapti-da, uni ham qarzga olib berdi. Jura, nima qilgin? Boshqa yo'lni ayt. Yana boshqa yo'lni aytish kerak-a senga. Osonroq bo'lish kerak-a. Ha. Ha, yana bitta. Qara. O'zingga qaraysan. Chiroyli bola bo'lasan. Chiroyliman, shunday ham. Arendaga bitta mashina olasan. Iloji bo'lsa qimmatroq olasan. Nima ko'p ko'chada boy ayollar bor. O'shalarga yoqishga harakat qilasan. Gullarni qimmat-qimmatdan podarka qilib, shunaqangi boyvachchaga o'xshab o'zingni ko'rsatasan. Bir-ikki kun xarajat qilasan, tushunyapsan? Eri bo'lsa-chi uni? Yo'q, o'zi eri yo'q, biznesmenlari bor, tadbirkorlari. Mana shularga yaqinroq bo'lib, siz bilan hamkorlikda ishlaymiz, biznes qilamiz deysan, puli ko'p bo'ladi ularni. Shunaqangi mehribonlik qilasan, topgan tutganingni o'shalarga olib turasan, bir kun, ikki kun. Mehriga tushasan. Keyin ular senga pul berib turaveradi. Tushundingmi? O'shanaqa tanishing bormi? Bor, bitta tanishim bor, eridan ajrashgan. Moshin, uy pullari, hamma narsasi bor. O'sha bilan yaxshi bo'ldi. Nima qilasan, asab bo'lib. Mazza qilib yashaysan. Bunaqa tanishlar juda ko'p. Yo'g'i? Otini nima bo'ladi deding? Otini? Alfons. Alfons? Alfons deydi-yu. O'zbekchada nima u ma'nosi? Tekinxo'r, o'ta bir vijdonsiz, juda bir shunday bir. Senga qarab baho beraveraman-da o'sha Alfonsda. Aytayapman u, tanishlarim ko'p. Asalim. Mani yagonam. Mani bir donam. Dunyodagi eng chiroyli ayolsan. Sensiz, menga bilasanmi?
hayot qorong'u. Nega oldinroq seni uchratmagan ekanman deb ba'zida shunday qiynalaman, shunday pushaymon yeyman. Nega ko'zim ko'r ekan? Shartta xotin desa uylanib ketavergan ekanman-da. To'g'risi bor-ku, sen ikkalaringni qo'ysa-chi, xotinim bilan ko'chada ko'rganlar seni sohib jamol xotinimni mahluq deydi. Shunga asosiy masala bor-da. Seni uylab keldim. Seni uylab aytayapman bu narsalarni. Bo'lmasa boshqaga aytishim mumkin edi, lekin seni uyladim. Mana sen yolg'iz ayolsan. Ko'cha kuyda har xil gap so'z chiqadi orqangdan. Mana shu gap so'zlarni oldini olish uchun va seni himoya qilish uchun aytayapman. Men qara. Shu asalim haligi mana shu uylaringni-chi? Mani nomimga o'tkazib bersan. Moshinalaringni mani nomimga o'tkazib bersang, mana ofislaringni nomimga o'tkazib bersang, keyin ana u ko'chadagi g'ibatchi xotinlar bor-ku, hech qanaqa orqangdan g'ibat qiladigan gap topolmaydi. Qayga kelyapsan? Erim uyiga kelyapman. Mana erim bilan yashayapman deb uyda hujjatini ko'rsatasan, yuzing yorug' bo'ladi. Xohlasang shofiring bo'laman. Hamma ishlaringni o'zim qilaman. To'g'risi, chin yurakdan aytayapman. Siz xotiningizni sevmaysizmi? Xotinim sevmayman. Kerak bo'lsa, u bilan ajrashaman. Sen uchun kel, shularni shunday men nomimga o'tkazib bergin. Notarius bilan ham gaplashib qo'yganman. Seni go'zalligingni oldida, seni parivashligingni oldida meni xotinim chipxo bo'lib qoladi, to'g'risi. Shunga shunday qilaylik, seni o'ylab aytayapman. Menga uylanasizmi? Ha, uylanaman. Uylanaman. Notariuslarga ham gaplashib qo'yganman. Shundoq o'tkazib bersang bo'ldi. Zaksga qachon boramiz? Zaksga men o'tkazib bo'lgandan keyin boraveramiz. Men rozi. Faqat Xitoydan tavallud kelayotgandachi, ana bu qoidada boshxonada ushlab qoldi. Shunga uyni sotdim. Sotuvga qo'ydim. Pulini borib berib kelishim kerak. Mashinamni ham sotib qo'ydim. Tovarlarni olib kelishim kerak-da. Qayerda paytiyadi, tovar kelyapti. Men qara, shu narsalarni kerak bo'lsa tiz cho'kib so'rayman. Tiz cho'kib yalinaman. Men sizga ishonaman. Faqat aytayapman-ku. Hamma narsamni sotuvga qo'yganman-da. Ijaraga bir xonali uy olganman. Ikkalamiz mazza qilib yashaymiz. Oyiga 150 dollardan bilib tilsiz. Nikohda o'tamiz, katta to'y ham qilmaymiz. Ikkalamiz tez baxtli yashaymiz. Sen bilan men baxtli. Bir xonali uyda. Pulini men to'layman. Yo'g'e. Bu masakan jora bu ish. Menga to'g'ri kelmas ekan. Undan ko'ra qaytib borib o'zimni hokimiyatimga borib ishlaganim ma'qul. To'g'risi bor-ku. Xalqdan olish osonroq. Sal noroziroq bo'ladi-yu, lekin baribir beradi. Pul bo'ladi. Bo'lmapti bu ishlaringga. To'g'risi. Yeganing oldinga, yemaganing ketinga. Sen o'sha 600 ning narxib tur. O'zing bilasan. Alo. Nima bo'ldi? Chiqarib yubordingmi? Ha, bo'ldi chiqaman. Bermay. Bo'ldi, o'zim taksi pulini beraman. Bo'pti, xo'p. Nima deganim, meni vijdonim qiynaladi. Ot aylanib qozig'ini topdi. Bizda keyingi xabar. Erkak kishi bozorda xotinni qo'ldan ushlab yurishi romantika emas. Bu ekonomika. Ana, ekonomika. Kimga qarasam sevgilisi bor. Hozir men ham zo'r yo'lini topdim. Qaramayapman. Ajab bo'lsin, xo'p bo'lsin, doim pulim ko'p bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodirbek Hayitov bo'ldi. Xullas, bo'pti.